Haligacha массажный kresloni qanday tanlashni bilmayapsizmi? Barcha массажный kreslolar ham bir xil emas. O'zbekiston bozorida Iris distribyutori 17 yildan beri массажный kresloni eng yuqori darajada yetkazib bermoqda. Iris массажный kreslo brendi meditsina sertifikatini olgan bo'lib, dunyo standartlariga mos keladi. Bizda шарик li emas, barcha массажный kreslolarimiz роликовый. Ichki qismi mustahkam temir karkas bilan ishlab chiqarilgan. Biz mahsulotlarimizga 3 yil kafolat beramiz. 3 yildan so'ng servis xizmatlaridan foydalansangiz ham bo'ladi. Bizning maqsadimiz boshqa brendlarni yomonlash emas, aksincha, to'g'ri tanlov qilishingiz tarafdorimiz.